Assalomu alaykum, aziz do'stlar, hurmatli vatandoshlar. Bugun, xudo xohlasa, тонировка 90 yana geldik. Şurada bir ukamiz yangi o'zini uyidan, garajidan чётко qilib тонировка ustaxonasini ochdi. Bu yerda nafaqat тонировка, balki тонировка, полировка, salon laminatsiya, шумоизоляция, xullas kalom, ishlari ko'p. Kelaverasizlar, men sizlarga hozir manzilni tushuntirib o'taman. Bu yerni afzalligini aytib o'tib ketamandan, ko'rishingiz mumkin, o'zini garajida ochdi, katta qilib sex. Ina bu Instagrami bo'ladi bularni, 90 434 37 57. Ishlatib yozadigan bo'lsangiz, o'zini Instagram profiline o'tasizlar, yangiliklarni ko'rib boraverasizlar. Agar obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsangizlar, 50% achalim скидка da, demak, mana shu тонировка xizmatlarini qildirib ketishingiz mumkin bo'ladi. Manzil: Bo'ron заправка ni hamma biladi. Bo'ron заправка ni orqasida Kral kafeni hamma biladi. Shu Kral kafedan o'tganingizdan keyin chap qo'lda bo'ladi, yana угловой dagi joy. Garajda yana чётко qilib o'zi demak, sex ochdi. Endilikda buni новый afzalligi bor deyishingiz mumkin. Boshqa yerda, demak, shu arenda puli bor, boshqasi bor, suvini to'la, gazini to'la. Bu yerda unday gap yo'q. O'zini uyi, o'zi xon, o'zina sulton. Bemalol shu xizmatlardan endilikda arzon narxlarda foydalansangizlar bo'ladi. Ukajonim, yaxshimisan? Assalomu alaykum, yaxshi, rahmat. Bu YouTube uchundanmi bu? Qana, nov xizmatlar ochildi endi senda. Xudo xohlasa, тонировка, salon laminatsiya, бронеплёнка, полировка, keramika, шумоизоляция. Shu mashina nov xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, salondan chiqargandan keyin shu xizmatlarni aytib beramiz. Шумка ham bor axir. Шумка ham bor, metan yo'q. Keyin elektrik xizmati yo'q. Qolgan Hammasi narsasi bor. Ova. Qana, endi ikki yonbosh eshik, orqa лобовой necha so'm bo'lib turibdi? Ikki yonbosh eshik, ikki orqa лобовой 200 ming so'mdan boshlanib to ketaveradi 800 ming so'mgacha, плёнка sina qarab. Плёнка ga qarab ketaveradi, ha? Ava. Brendina qarab. Плёнка larning ko'pisi bir xil почти. Hech Baribir sifat rol o'ynaydi, ha? Sifat Mana rol bunday o'ynaydi, nikel yerlarni ham ko'pincha qaraytirsa bo'ladi axir, ha? Bellarini ham, ava, qaraytirsa bo'ladi, emblemalarni qaraytirsa bo'ladi. O'zingizda bosh xizmatlar, xudo Bor, xohlasa. Farlarına laminat urib beramiz, qaraytirib, bron ham urib beramiz. Damazlarniki necha so'mdan boshlanadi? Damazlarniki 300 ming so'mdan to 600 ming so'm, 800 ming so'mgacha bo'ladi, плёнка sina qarab chiqaveradi. Bo'ldi. Yani o'rtoqlar, kelaverasizlar, xudo xohlasa, ukamiz yana bizani mashinani boshladi. Sarayib qolgan ekan, yonboshlarini ham qo'parib tashlab, endi eldi лобовой, ikki yonbosh oynasida солнцезащита si bor. Солнцезащита sini ustidan ikki oldingi eshikdan тонировка urdiramiz. Endi lyukini bugun vaqtimiz yetmas, lyukini urilib turibdidan keyin отдельно kelib ketamiz. Ha, shunday qo'parib olib turib, tozadan uriladi, xudo xohlasa. Размер lar olindi. Shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar, xudo xohlasa. Hozir bitgandan keyin ham sizlarga bir ish jarayonlaridan qo'yamiz. Bitgandan keyingi nechik chiqqanidan, xudo xohlasa, ko'rsatamiz. Mashin haqida, xudo xohlasa, ko'p odam so'rab turibdi. Mashin haqida bu mashin ko'pchilikka qiziq bo'lib turibdi. Ayniqsa Instagramda katta, YouTube kanalimizda katta обзор qilamiz, xudo xohlasa. Mashinani ichki ko'rinishlarini ko'rsatib turibman, shuna chiqib turibdi buni. Hali ham yaxshi ekan bu, ha, bitta. Bu yon taraflara quyosh uncha tushmaydi-da, shuning uchun yaxshi chiqadi. Arkasından ozgina qiynaldik, arkasini olgan vaqtda. Quyosh yeb tashlaydi, mazasini qochirib. Chekib tushirib olib turadi. Mashinani ichki ko'rinishi, panorama lyuk, panoramasına ko'p vaqt ketadimi, uka? Panoramasi biroz vaqt oladi. Ishoni sal qiyin ekandan, buni qo'l o'tmaydi ekan sal. Ava. Shu parda tarafini. Hech bermas, urib beramiz. Qiyin emas, uzun шпатель lar bor. O'zini шпатель lari bor. Ozgina vaqt oladi. Где-то yarim soat, 40 minut лишний vaqt oladi. Bo'ldi. Unga arqayin bo'lib kelaman. Endi buguncha bu turaversin. Endi buni o'zini pardasi bor, pardasini ham beklab turaveramiz so'ng. Bo'ldi. Bu o'zi nomini Bu o'zi детский сиденье niki. Shuni Детский qatamiz. Кресло ni qatiradan u o'zi. Ava. Ko'rsatib boraveramiz esa, do'stlar, birdan like bosib qo'yinglar. Instagramga обязательно o'tinglar. Ekranda telefon raqam turadi, manzilni aytdi. Xudo xohlasa, shu Urganch shahar, Bo'ron заправка ning orqasi. Shahar qaraydi bu. Sara qaraydi, ava. Sharli borlarmi? Bo'ron заправка ning orqasida. Bo'ron заправка ni go'ttinda, ha? Bo'ron заправка ning orqasida, ava. Ha, Bo'ron заправка ni go'ttinda. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar. Тонировка 90. Dim yomon xizmatlar bo'ladi bu yerda hali. Og'a deydi, siz meni deydi, kelib qarshi chiqarib turing, xalq bilsin dedi, eng zo'r yerni dedi, xudo xohlasa. Uka dedim, video sendan aynalsin. Seningda yigitlarni noldan chiqib kelayotgan yigitlarni o'zi xalq qo'llab quvvatlaydi, xudo xohlasa. Ha, ostan beklasangiz bo'lmaydimi? Deb aytibmiz bizlar ham yana. Shu ham ish jarayonlarini ko'rsatib beramiz. Tushadi ba'zi aynani tozalab turibdi buni. Ikki yon boshini uradi, keyin oryonini orqani uradi. Ikki yon boshini uramiz, shu bilan uyga ketamiz. Ustamish aytmanglar, buni u iberini ishlatdi buni. Undan so'ng kirib Bu oddiy shampunli suvmi bu? Havo. Oyna kirlik kamimi? Oyna qirliq kamimi deb. Havo. Xudo xohlasa cho'tki bo'ladi. Mashina haqida общий gap so'zlaringizni yozib ketinglar. Ne deysizlar? Bo'ladimi? Gentrani mana. O'rtoqlar, yana mashina bitdi. Sanjarbek uka, kattakon rahmat. Qo'l ko'zing dard ko'rmasin. Bizning kanalimizdan mabodo keladigan bo'lsalar, ozgina skidka qilib berasan degan 50%gacha, ozgina emas, 50%gacha. 50%gacha ham skidka qilib berasan. Do'stlar esa Instagramga o'tasizlar. Instagramdan qisqacha videoroliklarimiz chiqib turibdi. Bu ukamizni to'liq videoroliklarini ko'rib borish uchun, bo'lib turgan aksiyalarni, bo'lib turgan yangiliklarni ko'rib borasizlar. Tonirovka 90 deb yozadigan bo'lsangizlar, Instagramda o'zlarining profili bor. Har kunlik ishlarni xudo xohlasa qo'yib boradilar. Shu ukamiz yana yosh bo'lishiga qaramasdan o'zini ishini ustasi, professional yondashadi isha. Shunday ishlarni qilib turibdi. Esa uka, rahmat, salomat bo'l. Arzimida xizmat. Odamlar keladigan bo'lsa, chiroyli qilib, ishlarni qilib beraverasan. Ina bu narsa yarashdimi, yarashmadimi? Ko'zga quyosh tushmasa bo'ldi-dan, to'g'rimi? Endi eldini ikkisine ya ertaga ya bugun kelaman. Bo'ldi, Elde xudo xohlasa. ikki ayna, elde ikki aynasi i panorama tomini. Bo'ldi. Esa o'rtoqlar birdan like bosib qo'yasizlar. Ekranda telefon raqamlar bo'ladi. Bu yerni men sizga aytdim manzilini. Bo'ron Zafarga orqasi Navoiydan kafe. Kral kafe. Kral kafedan o'tgandan keyin chap qo'lingizda bo'ladi. Bu yerning afzalliklari, aytib turibman-ku, o'zini uyida, o'zini shaxsiy uyida, garajida shunday ajoyib sex qildi. Afzallik tarafi shu arzon bo'ladi boshqa yerlardan, chunki уже arenda puli yo'q, boshqa narsasi yo'q. Xalq uchun xudo xohlasa xizmat qilaman deb bel bog'lab turibdi. Salomat bo'lasiz o'rtoqlar, birdan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa ertang tonirovka yonboshdan krugovoydan keyin mashin o'zgaradi. Уже bellarini qop-qora bo'ldi, hech ham ko'rinmay turibdi. Org'i sarayib yotibdi.